Mana bugun Javohir akamiz bizaga gaymorit bilan kelibdilar. Qanchadan burun gaymorit bilan og'riyapsiz? Bir yildan beri. Bir yildan beri. Akamiz bir yildan burun gaymorit bilan og'riyapti ekanlar. Gaymoritning asosiy sabablari nimalar deyotgan bo'lsanglar, основной mana shu qoshlardagi og'riqlar, qoshda og'riqlar paydo bo'ladi, burunlarning bitishi, ya'ni chap taraf, o'ng taraf bo'lib turib, burunlarimiz bitishi mumkin. И undan tashqari ko'zlarning yoshlanishi, то есть keyin гной, ya'ni misol balg'amga o'xshagan narsa kelishi, основной bu gaymoritda nimalardan hisoblanadi? Qanaqa nimalar kuzatilyapti sizda? Shu mana shu qoshim tepasi og'rishi, shu mana shu yerlar og'rishi, ko'zim atrof полностью og'rishi kuzatilyapti. Yani bir Shunday yildan beri. Bo'lyapti. Har safar ara sura yuzda qilyapti odamni. Bizda основной gaymorit, основной yana shunaqa narsa borki, gaymorit основной sovuq kunlarda bezovta qiladi. Основной. Akamiz ham mana уже havolar sovugani hisobiga akamizga ham bezovta qilgan. Лечение kelibdilar. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'ringlar, xudo xohlasa, процесс лечения ni ham ko'rsatamiz. Shu joylarga гной yig'ilib turib, shu гной ning hidi chiqadi. O'sha hidi burunga неприятный запах berib turadi. Shu narsa Keladi bormi aka. sizda? Oz Keladi. oz bo'lib turadi, иногда. Ozib turadi, aka. Bilinib turadi. Hozirgida ham qattiq. Chiqaring. Akamizni mana лечения larni tugatdik. Akamiz turdilar. Gaymoritni лечения sidan keyin har bitta kelgan odamga shunaqangi gaymoritni o'zini специальный dorilari bor. Bularda hech qanaqangi ximikat qo'shilmagan. Aka, bu sizga, bu kimda kim Rahmat, aka. gaymoritga лечение kelsa, бесплатно shunaqa dorilarimiz beriladi. Qanaqa результат bo'ldi? Kelganingizda qanaqa edi, hozir qanaqa? Kelgan paytim oz boshim og'rib bordi. Lekin Xudoga shukur, hozir bu лечение dan keyin kallam свежий bo'ldi. Boshda och yengil bo'ldimi? Ochildi, yengil bo'ldi odam. Вообще yaxshi, a'lo darajada. Основной gaymoritni shu og'rishdan sabab o'sha гной ni hisobiga o'sha boshda qattiq og'riydi. Hozir akamizdan уже shu гной lar chiqib ketdi. Bu narsani video ko'rsatmaymiz, to'g'ri tushunasizlar, bu неприятный narsa, ko'rishga неприятно. Shuni hisobiga akamizni boshlari o'zi ochilib, yaxshi bo'ldi.